Betiborlik, avariyalar, tezlik va qurbonlar haqida ko'p gapirilyapti. Lekin gaz pedalini qattiq bosayotganlar hali ham ko'p ko'chalarda. Milliy gvardiya harbiy texnika instituti dotsenti Doniyor Ahmedov esa shunday vaziyatlarda harakat yo'lida xavfsizlikni ta'minlash bo'yicha loyiha ishlab chiqdi. Yo'l transport hodisalarining oldini olish kabi amaliy mashg'ulotlar haydovchilarning avtotransport vositalarini xavfsiz boshqarish va jangovar shayligini oshirishga xizmat qiladi. O'zbekiston Respublikasi Innovatsion rivojlanish vazirligining 2019-yil 1-iyundagi 9-sonli qaroriga ko'ra, Milliy gvardiya harbiy texnik instituti avtobrand texnika tuzilishi va eksploatatsiya qilish kafedrasi dotsenti, texnika fanlari bo'yicha falsafa doktori kapitan Doniyor Ahmedov turli ekstremal vaziyatlarda harbiy avtotransport vositalarida harakat xavfsizligini ta'minlashning innovatsion texnologiyasini ishlab chiqish mavzusida loyiha g'olibi deb topildi. Institut professor o'qituvchilari tomonidan ishlab chiqilgan uslubda qaysar arava, keskin ilon izi va orqaga harakat kabi manevrlardan foydalanilgan. Ushbu manevrlar xalqaro standart talablari asosida ishlab chiqilgan. Misol tariqasida keltiradigan bo'lsak, ushbu dinamik trenajyorimizda haydovchilarning psixofiziologik holatini aniqlab beradigan maxsus dastur o'rnatiladi. Bu dastur har bir haydovchini o'sha elementar qizil chiroqqa nisbatan reaksiya vaqtini aniqlab beradi. Ya'ni yo'llarda paydo bo'ladigan tasodifiy xavf-xatarni oldindan baholab, ularning reaksiya vaqtini aniqlaymiz. Amaliyotda sinab ko'radi, amaliyotda sinab ko'rish uchun maxsus texnik vosita ishlab chiqqan. Ya'ni ekstremal vaziyatlarni avtomobilni o'sha o'z harakatidan chetga chiqib ketishini imitatsiya qiladigan maxsus vosita yordamida bu amaliyotda sinovdan o'tkaziladi. Haydovchilarning kasbiy malakasini oshirishga qaratilgan amaliy mashg'ulotlar Harbiy texnik instituti avtobrand texnika tuzilishi va eksploatatsiya qilish kafedrasining turli ekstremal vaziyatlarda harbiy avtotransport vositalarida harakat xavfsizligini ta'minlashning innovatsion texnologiyasini ishlab chiqish mavzusidagi davlat granti doirasida amalga oshirilmoqda.